etmeyedigan qilib. 8300 kami. Hech pullar qaytayapsiz bunga? Variantga necha pul bo'lishi? 2000? 2000. 2000 2.5 ming. Aytaing territoriyasini aytib qo'ying. Andijon, Farg'ona, Namangan ketaveradimi? Ketaveradi. Ketaveradi. Boshqa viloyatlargacha O'zbekistonga. 12 viloyatga. Do'stlar, 12 viloyatga virus Qoraqalpog'iston Respublikasiga 2000 puli borgan muddatini. Arsettinglar, pony mana imejlar. Xullas Bluetooth ulanadi, hamma yog'i bor. Bu yerda video registrator o'tar, zadni vid kamera ham bor. Orqa tomon. Keling, o'tkalonkalar. Boy aka, mashinani plusini gapirib bo'ldik uje. Minusidan gapiring. Nima kamchilik bor? Shopper topsak bo'ldi. Xo'p, olasa minishga tayyor akalar. Ko'ringlar, motorlar qanaqa buni? Motorlarimiz koreyski motor, gazlar bu tomonda desam gaz yo'qmi? Yo'q, benzin. ABS ko'rimiz o'tar, padranik holatlar. O'rin turibdi aka. Aka, kraskasi qanaqa buni? Yurganichi. Spakulovkalari bormi kuzovda? Yo'q. Yo'q? Javob, tekshirtirib olaveradi. Qayerdagi mashina? O'zlariki. Dokument bitib turadi. Generalni desa generalni, bo'lmasa devoli bo'yiga ketaveradi. Ko'rib kelishib. Do'stlar, ko'rib, baho qilib, plus minusini gaplashib, doplata qilsangiz doplata, bo'lmasa pastiga gaplashaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. 258 88 84. Bu ham uch. Voy, mana sportchi akaxonlarim, opaxonlarim, barchalarga assalomu alaykum. Mahmudjon kanalining qadrli jigarlari. Salibdan bozorga kelgan buni o'rtoqlar. Bir aylanib o'n Nexia syomka qilib kelganimcha Spark qatoriga bitta addushiga syomka qilib qo'ysam, aka simidan bo'lib ketdi. O'zini asosiy plashatkasi to'lib, qo'shimcha dabalsini plashatkaga ham o'tib ketgan. Ya'ni u trotuarga ham Sparklar to'lib ketgan o'rtoqlar. Bugun agarda mashina olaman deb kelganlarga juda ham zo'r imkoniyat edi. Sababi o'rtoqlar juda variant Viber ko'p. Viber tanlash imkoniyati juda yuqori. Sababi hamma yildan bor o'rtoqlar. Yangi 11 dan tortib 21 gacha hammasi chiqqan, sizlarga 2 qism syomka qilganman. Bu o'rtoqlar birinchi qismi bo'ladi. Xudo xolasa konkretni 2000 puli borgan 12 viloyatga konkretni qilib bitta akamiz ham javob deyapti, telefon qilishaversin beraman deyapti. Barter yo'llari bor, naqd gaplashamiz egalaridan mashina ko'rsatayotganlar. Ko'ryapsizlar aka, mana qaranglar, qatorni qaranglar mana. To'lib ketibdimi akalar? Simidan bo'lib ketdi xullas. Haligi 1-2 marta reklamaga ruxsat bermaydigan akalarimiz ham kelib reklama qilib qo'ying deyapti. Shuni hisobiga ham o'rtoq mashina juda ketyapti. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Sizlar uchun chotki videolar qilyapmiz. Spark, Matiz, Damas, Nexia hammasini ko'rsatyapmiz o'rtoqlar. Sizlardan har doim videodan like bosib qo'yish qoldi xolos. Sog' bo'linglar. Yaxshi kunda xizmatingizda bo'lay o'rtoqlar. Mahmudjon doim sizlar bilan. Iloji bo'lsa yana bitta qismni kechroq chiqaramiz. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Yaxshi kunda xizmatingizda aka. Like bosib qo'yinglar. Like bosish tekin bo'lib ketgan akalar. Rahmat hamaga. Yo'q, yangilardan Muko xonim ko'rsa degan bratlarga 2019 ga 20 ko'rilarchi. Tozami bu akan? Top toza. Yurgani qancha? 59 ming bo'ldi. Balon qismlarimiz 14 razmer, sakka diska, krillarning ko'rinishi, holatlari. Optima plusda vinonim qilamiz, poligi bor, sijeniya bar, ichki salon, patologlar. Paysa 4-chi pays Optima plus. Mana aka, xullas mashina ideal holatda. Yurgani qancha dedingiz? 59 ming. Qayerdagi mashina? Dokumentlar bitta o'radi. Do'stlar, nomerlari bilan sizlarga podarishni qilib beraveramiz. Behijolat benzin mashina mana orqa tomon ko'rinishi. Endi o'zi aslida yangi mashinani o'rtalar oldi, orqasini ochib sizlarni vaqtingizlar og'im yo'q. Nima bo'lganda ham negativchi bratlar topilib oladi. Ko'rsatib qo'yaylar bir qator. Ideal holatda mashinada kamchilik yo'q. Gaz qo'yib olsanglar bo'ldi. ABS tormozlari mana ko'rib turasizlar, motorlari. Narxi necha pul ekan buni? 7600. Variantga beramizmi? Bankga beramiz. Bankga beramiz. Barter yo'llari bordir? Devo mashinalarga ketaveram. Liboyga. Do'stlar, Devoga plus minusini barter yo'llarini gaplashamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 622 400. Aka, bu naqdga bersangiz kerak yetti atroflarida. Gaplashamiz, sog' bo'ling. Do'stlar, ko'p videolarni aytganman. 15, 16, 17 nafaqat Matiz, Spark i boshqa Damaslarda ham topilish qiyin, sababi kamdan kam chiqadigan yillardan o'rtoq. Mana ko'rasizlar, bunisi mana Spark 2015. Rangi oppoqdan. Balonlarimiz limon 14 razmerdagi balonlar, Green Max HP10 deganidan. Signalizatsiyalar bor. Aka, yurgani kraskasi qanaqa buni? Qani brat? 200 ming yurgan. Kraskasi chaki? Kraskasi orqa saqachog'ida bor, keyin orqa eshigida. Orqa eshigida buni. Malora. Spakrovka yo'qmi aka? Yo'q. Qayerdagi mashina?
Şehirde. Dokümanlar bitti orada. Şehirde maşınası, dokümanlar bitti orada. Beş cevap telefon kılırsalar. Mana sizlerge, dostlar, salonlarımız. Pozitsiyamız ikkinchi pozitsiyada. Sizlarning ko'rinishi avtomashinaning holatlari. Spark so'ragan bratlarga. Ko'p agarimiz pastki qismlarini ham obyektivda ko'rsatdi. Va stokalarning ko'rinishi. Sideniya, torpeda, orqa tomon, patologlar. Mana bunaqangi o'rtoqlar. Oh, afshipkalari ham ja bo'lakcha ekan. Patologini boplabsizlarmi? Yo'qdi menga patolog o'rtoqlar, ko'rasizlar. Aka, mashinada nima kamchilik bor? Motor, xadavoy, korobka. Javobi? Hamma yo'q zo'r, hurmatli vatandoshlar, javob. Bejavob telefon qilaverasizlar. Mana sizlarga holatlari. Aka, ABS tormoz, aha, gidravlik antipress, motorlar gazlar o'rnatilgan, akkumulyatorlarning holati. Aka, mashinada nima kamchilik bor? Gaz, benzin bezatga zuraveradi. Kamchiliklari yo'q. Dokumentlari ham bitaveradi aka. Orqaga pardalar tutilgan va mana ko'rib turibsizlar, temir gaz baloni. Temir metan 65 talik chok qismlarining ko'rinishi va mana holatlari aka. Yaxshi. Nech pullar aytyapsiz aka? 6700 dan o'tib beradi. Variantga beramizmi? Kapital qilamiz. Kapital qilamiz. Mashinaga barter yo'llar uchun. Kapital bankka boshlang'ich to'lov qancha berish kerak? Endi hozir 20% da. 20%? 2000 yashab bilan. Uni muddati uzoqroq ham bor-a, masalan 3 yildan 5 yilga davr. Do'stlar, 1 yildan 5 yilga davr murojaat qilsanglar 12 viloyatga kapitaldan bankdan pul olib, akani rozi qilib, qolganini o'zlaringizda o'sha viloyatlardanmi, rayonlardanmi, filiallarga bemol uzib yursanglar bo'laveradi. Naqd kam kamaytirib berasiz? Bo'l, maslahat qilamiz, telefon qo'yinglar. Buning yili nechchi? Bu ham 15. Bu ham 15. Avtomat. Paysa necha bo'ladi shunda, to'g'rimi? 2 euro mu? 2 euro, kondisioneri bor. Do'stlar, 2 euro kondisioneri bor avtomat korobka. Opalarimiz ko'p so'ragani, mana sizlarga avtomatidan. Optima K 715 Hankook balonlar holatlarining ko'rinishi. Probegi qancha ekan buni? 78000 o'zini haloli. Tekshirtirib olavera. Kraskasi qanaqa? Kraska baloni ham tushmagan. Kraskasi? Kriloda petnosi bor jin deyakar. Mana holatlari aytib o'tgandek 2 euro. Mana bunaqangi akvaprintlar, ko'tarib tushirgichlar hamda stoykalarning ko'rinishlari. Tom qismining holati, sijeniyalar. Mana akalar. Nima bo'lsa qoladi? Ha? Video registratori ham qoladi o'rtoqlar. Zadniy vid kamera bor, rullar mana bunaqa ko'ryapsizlar o'rtoqlar. Navorochinni avtomat korobka, radnoy magnitofon holatlari. Bo'laveradi. Hozir ko'rsataman. Mejikari zavoddan qilsa kerak buni? Yo'q, ulasa. Ulasa bo'ladi. Bo'laveradi do'stlar, aytib o'tgandek ulasa bo'ladi. Qani bitta ko'raylik ablisovkalari. Mana do'stlar, ablisovkalari, nikel ablisovkalar 15 yili holatlari, dokumentlari ham bejavob. Aka, nima kamchilik bor mashinada? Kamchilik minish kerak. Minish kerak xolos. Koreyski motor, ABS tormoz, gidravlika, antipresslar va mana ko'rinish holatlari, akkumulyatorlar. Motorlarda rasodlar yo'q. Benzinga yuradi. Yuradi. Do'stlar, gazi bor, zapaskasini ham ko'rsatib o'ray. Bo'ldi, hozir ko'rsataman akam. Ye, baloni bo'qoqmi deydimi buni, nima deydi? Ashna qo'yib qopdi. Shishgan. Do'stlar, mana zadniy vid kameralari, orqaga plex tortirilgan, bir juft kolonkalari, ichki salon holatlari. Yap-yap. Boy aka, haliga bankka tushunmayman, o'z bilan gaplashay desa kelisha olmaymizmi variantga? Mana aka, qozon qismining ko'rinishlari. Xullas chista. O'sha Krilo'da bitta petnosi bor ekan, qo'ygan joyi toza. Ha? O'zlar bilan variant kelisha olmaymizmi? 1-2 oyga davom kelisha. 1-2 oyga davom. Bo'laveradi. Nech pul narxi aytyapsizlar buni? Buni 7700 ga tushganmi? 7 ni pastga bitkizib berasizmi shtiriga? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Barter bo'laversa kerak degan boshlanadi. Barter kelisha olaman. Devoli bo'yiga ketaveradi. Ha, ko'rib kelishib. Do'stlar, ko'rib, baho qilib, plus minusini gaplashib, doplata qilsangiz doplata, bo'lmasa pastiga gaplashaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. 258 88 84. Bu ham 3000 pul borga chiqaveradi bankdan-a? Ha? Kelishaveradi. Do'stlar, xohlang mana 3000 puli borga bankdan, xohlang uni bankdan qilib kelishtirib beramiz demoqda. Qaysi akam? Nechchi buni yili? 16. Qayerda ekan mashina? O'z minib yurgan mashina. Do'stlar, o'zlari nomida, o'zlari minib yurgan mashina egalaridan 16-yil ishlab chiqarilgan. Mana bunaqa o'rtoqlar qoshlari bilan 135 ming yurgan bo'laveradi. Va do'stlar, mana brake line qilib qo'yibdi bu yog'ini, brake line. Nechchi bu paysa, bilmi? Birinchi paysa Linonun polik yurgan qancha dedingiz? 134 ming. Bo'laveradi. 16 desa yilini. Sizningcha xollarimiz kojinni bar. Voh, monitorlari bor ekanda. Android monitor-a bu? Android. Ha, tak ishlaydimi?
Dostlar ishlaydi bu Android monitor. Bunda hamma yo'q bor. Mana agar YouTube ham bor, browser Chrome'lar ham bor, eng qizig'i navigator ham bor. Tembo'li bu o'zbekcha nimasi ekan o'rtoqlar? Buni ruski, angliski, koreyski qo'ysangiz ham bo'laveradi. Bu dalni yo'llarga chiqqanda Toshkent shaharda juda ko'p ishlaydi. Nafaqat Toshkent, boshqa viloyatlarga ham ishlaydi. Demoqchi bo'lganim, bunga SIM karta ham tushadi. Shunaqa emas, sizga tushmaydim. Chip tushadi. Men yana bittasini ko'rdim, SIM karta ham tushadi-ku unga. Значит, u do'stlar pakalini ham kattaroq ekan, mana. Ko'ryapsizlar-a? Dahshat lekin. Bluetooth ulanadi ekan. Nastroykalari, daje, musiqalar, videolar, xaritalar. Qaroch hamma yo'q bor o'rtoqlar, radiodan tortib. Ko'p to'xtalib vordik o'rtoqlar, lirik chekinish qilib, kalit yopamiz mana 135 ming yurgan. Qayerdiki mashina? Paxtavotdiki. Chexollar mana buni o'rtoqlar qimmati o'zlarining nomida. Orqa tomonda ochdik, paysa bratib o'tgandik, pastki tomonda ochdik o'rtoqlar va bu tomon ko'rinishi patologlar. Mashinada nima kamchilik bor ekan? Hamma yo'q yaxshi. Motor, xadavoy, korobka, kraskasini aytdingizmi? Shpakilovkachi. Shpakilovka yo'q ham, krilo bilan kapotda bor. Shilvoganga sepilgan. Oldi usitlar pechata. Do'stlar mana, pastki qismlarini ham ko'ryapsizlar, o'zlarining egalaridan. Mana avtomashinaning holati va bu tomondan ko'rinish holatlari, balonlarning holati. Yaxshi. Mana qirs. Sparklar ham ancha xadavoy mashina bo'lib ketdi o'rtoqlar. Tembo'li so'nggi yillarda talab kuchayib ketyapti. Narxi qimmatligiga qaramasdan Toshkent motor, gaz, gidravlika, antifriz, mana akalar ko'rinishlari, konditsionerlar. Motorga kulish demagan. Bo'laveradi. Tiqiragan joyi yo'q, xadavoylar joy-joy. Bo'laveradi. O'zlarining egalaridan o'rtoqlar, eng qizig'i shoxlari bor. Avtomashina orqa tomoniga mana bunaqangi qop-qora flexlar qilib qo'ygan. Holatini ko'raverasizlar. Aha, zadniy vid kamera. Video registrator bormidi? Yo, ona kameraga ulanganmi? Atak video registrator yo'qdan? Yo, monitorga ulangan. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Do'stlar, mana ko'rinish holatlari, mutamon ko'rinishlari. Temir metan gaz balon 65 talik. Yili nechchi gaz balondi? 15 ekan. Zapas balon qozon qismlari. Xullas, ukam orqa pechat deyapti, behijoval. Aka, narxini nech pul deyapsiz endi buni? Qochirmaydigan qilib. 6300 kami bor. Variant beramizmi? Yo'q, naqqa. Barter yo'llari. Yetmay qolsa qilib bera olamiz. Najdan ekanda, barter uch ekan mashinaga, devoldi. Qobutlar bo'lsa. Vo! Pul ko'paydi to'g'an. Spark uje to'liq qildi. Akan kuchaydi. Qobulta bo'lar, yesi cho spark qilaman desa o'rta, murojaat qilishingiz mumkin. Nomeringizni aytib qo'ying. 256 45 90. Aka, naqdga berib yuborsangiz kerak 54 55 larga. Mahalla qildimi? Bolani aytib qo'ydim. Xo'p, yaqinlashtiribdi. Telefon qo'yinglar, bir qator maslahat qilamiz o'rtoq. Barter bor, o'zini egalaridan dehqonchilik ukam deyapti. Bemalol o'zining nomida ekan. Bozoringiz bersin. Sog'bo'l. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Navbatdagi Spark janoblari 2014-yil ishlab chiqarilgan ekan. Aksioniy nomerlari bilan rangi oppoq, 14 balon holatlari mana ko'rinib turibdi aka. Aka, kraskasi qanaqa buni? Yurganichi. Spakulovkalari bormi kuzovda? Yo'q. Yo'q? Javob, tekshirtirib olaveradi. Qayerdagi mashina? O'zlariki. Dokument bitib turadi. Generalni desa generalni, bu musa o'tkazib olish. Do'stlar, liboyga bitib turadi dokument hamda salon qismlari. Polisa 2 linonim qilamiz, chimni tashab qo'ygan. Mana sizlarga chexollar, bar, radnoy magnitofon, mana bunaqangi tarpedan ustida kojinning chexollari. Bo'laveradi. Mana patologlarni ham ko'raverasizlar. Xo'p, yurganini ko'rsatish ruxsatmi ish qilib? 241 306 km yurgan abestormizlar ham yo'q ishlaydi. Va mana do'stlar, eshiklarning holatlari, ko'pchilik bratlarimiz so'raydi, pastki qismlarini ham obязательно ko'rsatib o'kam deganlarga mana. Ko'raverasizlar, holatlarini ko'ryapsizlar aka. Gap yo'q. Va bu tomon ko'rish GoPro balonlar. Balonlar yaxshigina holatda ekan. Eshiklari ham benzin, gaz, bezatgaz. Nima deysiz o'kam? Do'stlar, mana holatlari Toshkent motor, ABS turmiz, podravnik, gidravlik antifriz, gazlar o'rnatilgan, ichida gaz tugab qopti lekin o'chirt ham yo'q. Motor, xadavoy, korobka, nima kamchilik bor mashinada? Ustasiga ko'rsatib oladi. Minib yoqqani pulsan edi. Yoqqani o'rtoq pulsan. Mana bunaqa o'rtoq nikelchalar ham bor. Mashinasi ham yaxshi ochadi. Matizga ham qo'yishlar juda chiroyli yarashadi. Mana aka ichki salonlarning holati. Keyin ko'pchilik akalarimiz so'raydi, eng ko'p ochilib yopiladigan liboy mashinada mashina eshigiydi. Bir qator ko'rsatib qo'yasiz deganlarga mana chiqib tushish joylari, holatlarining ko'rinishi.
Vakam, antipresiz tökülü bir atı tutuyor. Karap koymaz. Antipresiz tökülü bir atı karap koymaz. Dostlar, orka gepleks. O salonda. Barakan idişte. Kızıl. 65 talik demir metan gaz balonlar. Hem de hafta maşallah dostlar bana kozon kısımlarının korunuşları. Ve bu tamamen görebilirsinizler. Çoklar. Orkaya yengil pleks tortilgen bu tamamlar. Hop. Neç bunlar kayıt yapsız? 6500 kamı var. Variant yolları için. Dostlar, fakat nakkı. Maşallah bahtir kısık çökem. Başka maşallah olan mı? Katlar mı? Pul köpeği yaptı oken. Yok da. Yaşayın. Mono arzu olarak bir rastı mı? Altını pas etkiz bir rastı mı? Yok, altın tepede. Next suçu bulsa barterin yapışı oramızı kendi. Numeri zayıp koyun. 97 lir. Aha. 980. Aha. 57 saysan. Bu ne çiğli? Sizlerden bir ya? Abi ben 19. 19. Kanaka bu ne? Biraz kaç toza. Toza. Yürgeni çi? Yürgeni çi. 32 min yurgan. Dostlar, ishlarni ko'rsatmay qo'yaman, sababi mashina ideal holatda bo'ladi, baribir yangi. Yurgani hech qancha emas, oldi mana bunaqangi nikel abisovkalar bilan nomer ham aksion ekan, tumanning faralarigacha. Dokument bitiradimi bo'yiga? Toradi, aka o'zi aka. Dokumentlar bitiradi aka. Nechta bular aytyapsiz? 800. Ye, tonirovkalari bormi? Bor, bor. Yo, pardami bu? Tonirovka ekan. Ruxsatlari bormi? Bor, bor. Dostlar, ruxsatlari bor, bemalol yuraverasizlar, video registratorlar bor. Plexlar tortilgan, orqa labovoyga zadniy vid kamera. Bugunda ham mana bunaqa o'rtoqlar qimmatidan ekan. Aka, nech pullarni aytdingiz buni? 8200. 8200. Variant yo'llari chi? Yo'q, hozir yo'q, variant yo'llari chi o'ynatiradi. Bo'ldi aka, barter qilaversiz kerak-a? Kattaroqligi. Bundan kattaroqligi. Yo'q, sizda ham pul ko'payapti, hammada pul ko'payapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 220 90 lir. 0101. 0101. Aka, anovi chi? 1000 dollar pulim yetmayroq turibdi. Molim bor, qo'yim bor aka, 20 kunga qo'yib bering desin. Kelishaveramiz. Do'stlar, mana xohlasizlar yangisidan ko'rsatdim, xohlasizlar mana sizlarga o'rtachilikdan ko'rsatdim. Bemalol telefon qilib olasizlar. Bozorlar bersin akam. Sog' bo'linglar. Egalaridan tonirovkalari bor. Vo, rullari ham navorochinning rullari ekan akalar. Pioner kolonkalar. Tonirovka beton, dux vagon. Aloqaga chiqdinglar. Sparklar akalar. Dostlar, 2011 yılı ishlab chiqarilgan holatlari, Spark, rangi oppoq, smart balonlar. Kraskasi qanaqa akam? Kraskasi avtomatda chiqitcha bor. Yurganichi? Yurgani 247. 247. Shpakirovkalari yo'qmi akam? Shpakirovkalari? Android monitorlar bor ekanda. Dostlar, navorochinning rol Android monitorlar, barlar kojinni, linonim, chim, chixol. Mana sizlarga avtomashinaning ichki holat patologlari. Patologlari ham jab bo'lakcha o'rtoqlar mana bu stoykalargacha afshipka qilingan. Kamdan-kam holat uchraydi. 3-paysa bu. 3-paysa bak upravleniya bu tomonda va mana akvaprintlar ko'tarib yurish holatlar. Qayerdagi mashina aka? Shahardagi. Dokumentlar? Behijolat notariusda pul beraveradi. Do'stlar, mana Android. Mashinasi ham hozirgi kunda juda ko'p tarqayapti aka. Ko'ryapsizlar. O, pasat. Xullas, o'rtoqlar buni YouTube'da ham ulasanglar bo'ladi. Nimalari, navigatorlari ham bor, radiolari bor, mana ko'ryapsizlar, Google Chrome'lari bor. Hozirgina ko'rsatdimmi? Bunisi ham jab bo'lakchasidan ekan o'rtoqlar. Mana car settinglar, pony mana imejlar, xullas Bluetooth ulanadi, hamma yog'i bor. Bu yerda video registrator o'rtoqlar, zadniy vid kamera ham bor. Orqa tomon Kenwood kolonkalar. Boy aka, mashinani plusini gapirib bo'ldik uje, minusidan gapiring. Nima kamchilik bor? Minusi yaxshi shopper kerak. Shopper topsak bo'ldi. Xohlasa minishga tayyor akalar. Ko'ringlar, motorlari qanaqa buni? Motorlarimiz koreyski motor, gazlar bu tomonda desam, gaz yo'qmi? Yo'q, benzin. ABS tormozi o'tirar, panoramik holatlari, Delcora akkumulyatorlar. Benzin nechta ichyapti bu? Qancha benzin ichoradi? Bersang yeyman deyotganda. Do'stlar, orqaga mana bunaqa pardalar tutilgan, mana ko'ryapsizlar-a? Yangilarini ko'tarib tushirib olib, ishni qilaverasizlar. Orqaga yengil plex. Zadniy vid kamera. Bir juft Kenwood kolonka. Poliklar mana aka turibdi. Mana aka zapas balon. Yaxshi. Nech pullar aytyapsiz? Bo'ladiganmi? Ya, kelishtirib aytavering endi qochilmaydigan qilib. 5.5 ming, ozgina o'tib beraman. 5.5 ming puli borga bankam qilib bera olaman o'zining nomidan. 5 ta atrofida chaqa? Yo, teparog'ida. Teparog'ida. Banka Liboy viloyat murojaat qilib o'radi. Qila oladi. O'zlar yordam berasizlar kelsa. Beramiz. O'rtoqlar,
Viloyatlar plus Qoraqalpog'iston Respublikasi ham kelaverasizlar. Yesli cho, zaruriyat tug'ilib qolsa bankka o'zimiz yordam beramiz deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 91-li. 619-40-43. Barter yo'llari-chi? Barter yo'llari Devo bo'lsa qilaveramiz. Devo mashinasi bo'lsa, plus minus uni kelishgan holatda agar gaplashamiz, aloqaga chiqinglar. Bozoringiz bersin akam. Rahmat. Sog' bo'ling. Siz olasiz. Necha buning yili? 2011. Do'stlar, 2011-yil ishlab chiqarilgan stalnoy svet tortolar, 3-payiz ABS tormozlari bilan koreyski motor, gidravlik antifriz holatlari. Yurgani qancha akam? 3-payiz. Yurgani 137,000. 137,000 bo'laveradi. Traskasi? 3-ta joyda petnom. 3-ta joyda petnomsi bor. Do'stlar, balon qismlari, towering balonlar, ichki qavatlarning ko'rinishi hamda avtomashina ham bu tomondan ko'rinishlari. Mana akalar, linonim polik, sidenye chihol, tarpeda, magnitofon, orqa tomon, patolog, video registratorlarini ko'ryapsiz ro'to va eshiklarning holatlari, chiqib tushish joylari. Aka, benzinga yuradimi bu? Gaz benzin yuraveradi. Mashinada nima kamchilik bor? Motor, xadovoy, korobka, hammasiga javob. Hammasi zo'r do'stlar. Va mana sizlarga holati. Chiqib tushish joylari, sinchi xullar, patologlarning ko'rinishlari, hamda avtomashina orqa tomoniga mana bunaqa ko'rtoqlar, plekslar yengil tortilgan. Temir metan nechtalik bu boy ekan? 75-tami, 75-tami? 75-talik bo'lsa kerak bu, kattaroq ekan. Yana bilmadim o'rtoqlar, chihol patologlari. Choq qismlarining ko'rinishlari va bu tomondan ham ko'rasizlar. Boy aka, nech pul narx aytyapsiz bunga? 5700 kami bor. Variantga bering shuni. Variantga emas, bankga beraveramiz. Bankga beraveramiz. Naqdga bir 5 terga berib yuborsangiz kerak. Jilda beraveramiz. Deparovda. Nomeringizni aytib qo'ying. 95-lik. 062 08-07. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Do'stlar, stalnoy svetda 2012-yilga 13-yil ishlab chiqarilgan Tashkent motor, ko'ringlar mana sizlarga Spark janoblari. Qanaqa ekan buni kraskasi yurgani? Kriloda bor kraska, 240 ming yurgan. 240 ming yurgan bitta kriloda bor. Qaysi o'yinda chapdi? O'sha bilmayman, qaysi birda bo'ldi. Tekshirib olamiz ekan. Qaysida bir ekan aka? Qayerdagi mashina? O'sha endi o'sha. Dokumentlar bitaveradi. Qayerdagi? Buloqchi deysizmi? Qayerdan buloqchi? Mana do'stlar, balonlar, kirlarning ko'rinish holatlari. Ha, siz ham olganmisiz? Ichki holatlari: linonim, polik, sidenya, bar, tarpeda, magnitofon, orqa tomon, patolog holatlari, eshiklarning ko'rinishlari, salon aytib o'tgandek o'rtoqlar, birinchi payisi, prostoy va mana holatlari. Gaplari bor. Aka, mashinada nima kamchilik bor? Kamchilikmi? Ha. Yo'q, xudo xolasi. Benzinga yuradi. Do'stlar, Tashkent motor, gidravlik antifriz, gazlar o'rnatilgan, mana holatlari. Kelgan joyga benzinni quyib zapravkaga yetolasizlar, atak o'chirga turib gaz bilan yuraverasizlar o'rtoqlar. Xo'p, kamchilik yo'q ekan deyapti mashinada. Va eng ko'p ochilib yopiladigan eshigi o'ng tomon orqa eshigini ukam deganlarga mana holatlar akalar. Liboy mashinada mashina eshik eng aktivi bo'ladi. Dvijeniy eng ko'p bo'ladigan mashina eshik bo'ladi. Shuning uchun ko'p akalarimiz iltimos qilyapti, shtobi haliginaqa urinib yetib ketmaganmi deb. Mana bars balonlar, mana yerda mana bunaqa joylari ham bor ekan. Xo'p, orqa tomon. Qani chokam? 65-talikmi? Temir, ha? Temir. Mana akalar patologlar. Choq qismining ko'rinish holatlari va bu tomondan ko'rinishi. Nech pullar aytyapsiz aka? Buni 56 deyapsiz, 5600. Variantga beramizmi? Ha, variant. Mashinaga barter yo'llari-chi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Naqdga bir 5 ta pasta bitkizaversiz kerak. Yo'q, yo'q. Bitmaydi. Variantga necha pul bo'lishi? 2000? 2500. 2500. Aka, endi territoriyasini aytib qo'ying. Andijon, Farg'ona, Namangan ketaveram. Ketaveradi. Ketaveradi. Boshqa viloyatlargachi, O'zbekistonga. Ketaveradi, O'zbekistonga. 12 viloyatga. Ketaveradi. Do'stlar, 12 viloyatga plus Qoraqalpog'iston Respublikasiga 2000 puli borga muddatini aytib qo'ying. 1 yilda. 1 yilgacha o'rtoqlar, sensatsiya mana sizlarga anjan chopib ketdi bu yoqqa. Nomeringizni aytib qo'ying. 95-lik. 061 0295. 0295. Bakteriya ham bor dedingiz-a? Do'stlar, bu yog'i zo'r bo'lyapti. 2000 puli borga 12 viloyatga mana sizlarga avtomashina Spark so'ragan bratlarga. Voy, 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 akaxonlar, voy, voy, voy. Nimaga bunaqa ovozlar eshitasiz, bilasizmi? Spark qatoridan sig'may qolib, bu tomonga polni o'tib ketgan. Va bu tomonlar ham ikki qator polni sim mashina o'tib ketgan o'rtoqlar. Ko'ryapsizlar. Mashinaqa holatlar juda-juda ko'p bo'lishini xohlayman o'rtoqlar. Sababi sizlarga ham plus. Kelasizlar, tanlab-tanlab, chertib-chertib olaverasizlar. Va bizga ham syomka qilishimizga ancha o'rtoqlar udug'ni bo'ladi.
Sababi ko'p akalarimiz ruxsat bermaydi o'zlarcha. Imni Spark o'tadi. Anaqaydi, manaqaydi, tudavoy sudavoy. Mana shunaqa akalarga, mana shunaqalarni ko'rib o'tib, hodisa bemalol qilib boramiz. Ana. Itni urug'ib ketdi mashina o'rtalar. Do'stingiz bitta tursangiz bor mashina guriladigan holat o'rtalar. Do'stlar mana, ko'rlarchi, qotorlashib ketgan Sparklar, ey. Vatandoshlar, davom etamiz. Mana bunaqangi sakka diskalari bilan 2020-yil ishlab chiqarilgan qop-qora Spark Navarochini yili ham yangi o'rtalar, nomeri ham 200 sezdirib yuraverasizlar. Mana sizlarga holati. Kraska tozami? Toza. Labovoyda mana bunaqa treshina bor ekan, kraskasi toza. Yurgani qancha ekan? 70 ming yurgan, linonim qilamiz, poliga bor, chexol bor. Akar, ye, Nexus 3 tikimi? Magnetofon? Orqa tomon Gentra'ning magnetofoni, patolog holatlarini ko'rinishi. Eshiklarimiz o'rtalar ko'ryapsizlar, ko'tarib tushirgich bu tomon holatlari. Qayerdagi akam mashina? Asaka. Asaka, o'zlaringiz nomingizlardan. Nima kamchilik bor? Shunkamiga? To'ttami yo polnimi? 100% shunki. Do'stlar, polni shunki avtomashina. Holati, mana sizlarga ko'rinishlari. Gaz, gidravlika, antifriz, bu tomonda ABS tormozlarigacha bor. Avtomashinada gaz yo'q ekan, eng qizig'i benzin ekan. Nechta ichyapti bu? 6 dan jindi oshiqroq. 6 dan jindi ko'proq ichadi. Mana akar, signalizatsiyalar. Zavod ham qilsa kerak bu. Uyda o'tirgan holatda yondirib yuboraverasizlar mashinani. Mana, chiqib tushish joylari-yu, ichki salon holatlari. Mashinaga bitta tonirovka bo'lganda nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Orqaga yengil flex. Nomer generalni beramiz-a? Yo, o'tkizib olish kerakmi, akam? O'tkizib olsa yaxshiroq. O'tkizib olishga yaxshiroq. Aptechka o'rtoqlar, bu tomonni ochmay qo'raman. Pastdan zapas balonlar. Mashinada nima kamchilik bor hozir shu turishida? Mashinani gaz qo'yish kerak ekan lekin. Chexol qilingan, dahsha prosta kiyilib qo'yilgan. Tagidagi. Nech pullar aytyapsiz endi buni? Cho'chitmaydigan qilib. 8300 kami bor. Variant yo'llari-chi, akam? Faqat naqd. Devoga barter bo'lsa kerak. Bo'lmaydi. Do'stlar, faqat naqdga 8300 kamini qilib beramiz. Shtirga bir 75 larga bitsa kerak. Bitmaydimi? Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93li 605 0017. Akalar, telefon qilaverasizlar mana. Sparklar.